allohni taniganingizni aytasiz-ku, lekin uning buyruqlariga bo'ysunmaysiz ikkinchisi qur'oni karimni o'qiysiz ammo unga muvofiq yashamaysiz Hazrat payg'ambar alayhisalomni sevishingizni aytasiz lekin u zotni o'zingizga rahbar qilmaysiz to'rtinchisi shaytonning dushmaningiz ekanini aytasiz ammo uni o'zingizga do'st tutasiz jannatni yaxshi ko'rishingizni iddao qilasizu biroq unga loyiq bo'lishga harakat qilmaysiz do'zaxdan qo'rqishingizni da, lekin unga kirish uchun qattiq g'ayrat qilasiz o'lim haq deysiz ammo haq bo'lgan o'limga o'zingizni tayyorlamaysiz odamlarning ayblari bilan mashg'ulsiz lekin o'z xatolaringizni ko'rmaysiz allohning ne'matlarini ko'plab qabul qilasiz biroq shukrini ado etmaysiz nihoyat oxirgi o'ninchisiga keling o'liklaringizni ko'masiz ammo bir kun kelib o'zingizning ham ko'milishingizni aslo